Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ochil aka sizmi, mol doktor? Ha, bizda Ochil akamiz. Bahrom aka nomeringizni berib edi. Bitta ho'kiz oldi kecha juma kuni. Juma kuni ho'kiz oldik. Shu hashar yemayapti. Nima qildi o'sha? Ovsul bo'lgan, ovsul bo'lganda. Bahrom aka u yoqqa o'tsak ham kuladi, bu yoqqa o'tsak ham kuladi ho'kiz. Nima etadi, kuladi? Bilmayman. Bahrom aka keldi, tag'in ko'rdi. Og'ziga tuz dedi, ana katta tuzdan berdik. Uni ham kichik nima qiladi? Keyin Bahrom aka sizni aytdi, shu Ochil aka biladi dedi. Men bilmay qoldim dedi. Nima qilgan ekan? Og'zi yarama, boshqa narsami? Nima u davolashni boshlab turib? Nima deb diagnoz qo'ydi u? Nima deb diagnoz qo'ydi? U diagnoz qo'yolmadi u. Nima og'ziga ovqat yemayman? Ovqat hashar yemayapti. Tuz beringlar deb tuzni picha yaladi, tag'in yalamadi. Qum yeyapti, qum. Vitamin o'zida, vitamin o'zida. Vitamin qilish kerak, 3-4 kun bosib. Bir biransi yo'qmi? Sigirmi, tanima? Ho'kiz. Necha yashar? Bir ikki yasharmi, uch yasharmi? 3 yashar. Qayerda uyingiz? Uyim shu zor ana 13ta aka. Ye, 13ga borolmayman aka men. 13ta shuni moshina bilan borib olib kelsak ana. Ertaga bitta qo'lim tegadi. Bugun qo'lim tegmaydi 13ga. Bugun ishim ukol qilayman qolgan. A o'ktam degan doktorlarim bor bu yoqqa o'tsagan bir ukol qilsa shovib o'tadi qizimizga ochilib. Bilmayman buni, u aytmadi. Shu Bahrom akani aytibdi, Bahrom aka nima qildi? U yoqqa o'tsak ham kuladi ho'kiz, bu yoqqa ham o'tsak kuladi, qum yeydi. Kuladi. Aya. Ho'kiz kulama. Aya. Voy, Hoppa. Ho'kiz kula, bitta irg'ayib kulamasa. Aya. Va qanday chaqiraman? Internetga chaqirayin ertaga. Men unga telefondab. Ertaga ko'ramizda kulsa. Soqich chaynaydi, soqich bersa soqich chaynayapti. Vitamin ozda, uni vitamin qilish kerak. Soqich bersa soqich qilish kerakda, u shu vitamin o'zi bo'lganda. Ikki orqang oyog'ini ko'tarib oladi. Ay, kim kelmaydi yoki seniki? Voy, Aka shuni nima qilamiz aka, katta pulga olamiz, egasini olib boraylik desak, egasi bilmaymiz aka. O qayerdan olding o molni? Juma bozordan oldik aka. Voy, voy, kuydirsan-da, Juma bozorga borib uni aynib bu yerda bir qarab tursang keladi. Dallolma? Yo'q, daldalsi o'zini sovidik, Jizzaxning bolalari debdi, bilmayman. Dumini ko'tarib oladi, dumini aka, dumini. Endi bola bergani, ona balkim qilov bo'lgan bir ovuzda qilovni qirnima Bahrom. Aka dumini tikka qilib tortsa ham pastga tushmaydi. Aptagan pastdagan bilan qizdirib qo'ysak bo'larmikan a? Voy biladi. Ya bilmasam ekan, o jinni tentak molni bo'lsa, o tentak bo'pti desa uni. Aka katta 10 millionga olganmiz aka, o'zi kambag'al bola edik. 10 million, oh, katta usta. Aka shu nima qilay aka, aptagan qo'ng'ishim aptagan chaqirib turib dumini qizdirib qo'yiraymi aka? Qo'y, gidirma. O yeti yaxshimi, yomonmi yeti? Badan yeti go'sht. Yeti normalni, juda semiz emas, og'riq emas aka. Ha, sotib jar, ovqat yemasa kuyib qolaman. Uni men bozorga olib borsam aka, hozir ular qo'ng'ishlar ham hammasi ustimdan kulyapti. Mol bu yoqqa o'tsa ham kuladi, u yoqqa o'tsa ham kuladi. Voy, men shu telefonni olmaysan, sizga jinim. Kim oladi? Voy, bechora ukam. Xashak bersam yemaydi aka, yem bersam yemaydi. Qum yeydi, anavi uyda chilaka bulakdan u narsa urib yotib, shu rostvorlarni yeb yuraman, ey aka. Avtamimiz bo'lganda bo'l. Qayerning bolasiz sen ittifoqmi? Aya. Ittifoqda erkaklarning amakisi bo'lsa. Aya aka. Ikram degan ukam aytdi, men shogirdim, mol doktor ketib qoldi-ku sizlarga. Aya. Shu yaxshi bo'ladi, o'ktam baring. Ey, tushunmaydi. Ularni olib kelishga o'zim uyalib turibman-da. Bahrom akani olib keldim, sizni aytdi, shu odam bilmasa eski odam dedi. Endi u sizga aytgan asab sistemalardan bo'libdi-da. Birinchi vitaminozdan bo'lgan. Ikkinchidan janob qandaydir u bir narsadan qattiq qo'rqqan u mol. Ertaga abitda ko'ramiz. Bugun vaqtim yo'q buga. Bugun vazir mana poyezd boradi, mollar qanqachalar uraydi hozir. Sizlarda ovsin yo'qmi? Bor, ovsin bo'lib o'tdi ham, bo'lib yotdi ham. Bizda bo'lib yotdi, osma gol qilayapmanda, bir ikkita osma meni jig'ib qoldim, balani yomg'irda qolib ketdim. Aka, u ichida bolasi ham bormi deb qo'yaman-da. Ho'kizning bolasi bo'lganmi ichida? Sen kallang ishlaymi? Bilmasam aka, men kallam va shu qotib qoldi. Ichida bir narsa o'ynagandek o'xshaydi, qorni katta bo'lib. O'tirib qo'ydim. Qo'y, bo'pti, ertaga ko'ramiz. Aka, dumini nima qilayin, dumini? Dumini o'ynab turaversin, antibiotik o'ynab yuraversin. Oya qo'ng'ishlar, mana qo'ng'ishim olib kelgancha, olib kelib shuni qizdirib qoyirayinmi aka? Yo'q, anasiga baylab qo'y, soniga o'xshatib qisib turib. Jip bilan baylab qo'y soniga. Ha?